Bugun gaplashadigan temamiz ko'pchilikni qiziqtirgan va ko'pchilikni og'riqli nuqtasi bo'lgan hisob fakturalar hisobchi botda qanday yaratiladi. Bilsanglar, agar hisobot yuritishda, organizatsiyalarning ishlarida, firmalarda eng ko'p bo'ladigan savollar va eng ko'p chiqadigan muammolar, IKPO bilan o'sha markirovka muammolari va boshqa muammolar hisob fakturaga borib taqaladi, hisob fakturalar yaratishga borib taqaladi. Agarda siz o'sha kontragentingiz, o'sha sizning klientingiz bilan proizvolniy, ya'ni erkin shakldagi hujjatni oldin tuzgan bo'lsanglar, bu holatda hisob fakturani avtomatik ravishda shakllantirish biroz muammoroq. Har bitta o'zinglarni o'sha sotgan tovaringlarni ko'chirgan holatda summasini hisoblagan indekslarini teng-tengigacha hisoblagan holatda qo'yib chiqishinglar, shakllantirishinglar qo'lda qilishinglarga to'g'ri keladi. Bu esa biroz noqulayroq va ko'p vaqtni talab qilib qoladi. O'shaning uchun bizning hisobchi botimizda proizvolniy oldin jo'natilgan do'g'ordan, erkin shakldagi do'g'ordan hisob faktura yaratish imkoniyati yo'lga qo'yilgan. Sun'iy intellekt yordamida o'zi avtomatik ravishda tovarlar spiskasini, indekslarini, hamma narxlarini, summalarini, IKPO kodlarini avtomatik ravishda hammasini o'zi joylab, chiroyli tarzda o'sha dovernis agar kelgan bo'lsa, dovernisga biriktirgan holatda elektron raqamli imzo bilan qo'yib, o'sha kontragentingizga jo'natish mumkin. Undan keyin o'sha barcha Edo servislarda Dedox bo'ladimi, Facturus bo'ladimi va boshqa servis bo'ladimi, ularning kabinetida ko'rinadi bu narsa va sizni o'zingizga ham QR kodli o'sha ofitsial imzo qo'yilgan shot fakturani sizga o'sha chatga shundoq tashab beradi.